Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men ittebahum bi ihsanin ila yevmiddin ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kadirli braderler, aziz apa singiller, Allah Teala'nın tavfiqi bilen Şerh-i Sünne kitabımızı yana devam ettirebimiz. Ve bugünkü dersimiz 19. ders. Bir istorinci matinge yetip gelenekemiz. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع ما وصفت لك في هذا الكتاب فهو عن الله وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن أصحابه وعن التابعين والقرن الثالث إلى القرن الرابع وأنا بو كتابتا سيزجا وصف جنرسل رما برجسة الله تعالى دان ونو رسول دان va uni ashoblaridan, tobeindan va 3-chi asrdan to 4-chi asrgacha bo'lgan narsalardir. Fattaqillaha ya Abdulloh. Ey Allohning bandasi, Allohdan taqvo qilgin. Va alayka bit-tasdiqi va-t-taslimi va-t-tafvidi va-rida lima fi hadzal kitob. Va sizga mana bu kitobdagi narsalarga rozi bo'lib va uni kayfiyatini topshirib, taslim bo'lib, tasdiq qilishingiz vojib bo'ladi. Wala taktum hadha al-kitob ahadan min ahli al-qibla. Mana bu kitobni qibla ahlidan biror bir kishidan yashirmagin. Fa asa yaruddullohu bihi hayronan an hayratihi. Shoyat Alloh taolo mana bu kitob bilan hayratda qolgan kishini hayratidan qaytarsa. او صاحب بدعه من بدعته اكي بدعه صاحبنا بدعتدن او ضالا ان ضلالته اكي زلالات كيتكن ادم زلالاتدن قايتارسا فينجو به من شبل النجاة تفقاسا فاتق الله الله دان تقوى كيين وعليك بالامر الاول العتيق واول جيسك اشنا لازم تتكين وهو ما وصفت لك في هذا الكتاب وانا شو اول جيش Yani bu kitapta sizge vasfı verirken narsamdır. فَرَحْمَ اللّٰهُ عَبْدًا وَرَحْمَ وَالِدَيْهِ قَرَ هَذَا الْكِتَابُ وَبَثَّهُ وَعَمِلَ بِهِ وَدَعَى إِلَيْهِ وَاحْتَجَّ بِهِ Mana bu kitabını okuyan, onu tarqatken, onge amal kılıp, bana şunlar sizge çakırıp, şu bulan hüccet getirgen adamını ve onu atanasını Allah rahmı kısın. فَاِنَّهُ دين الله ودين رسول الله صلى الله عليه وسلم çünkü bu Allah'ın dini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dinidir. Fe innehu men intahala şey'en khilafa ma fi hadha'l kitab çünkü kim mana bu kitaptaki narsaga khilaf biror bir narsani itiqad qilsa fe innehu leysa yadinu lillahi bi din Allah'ga bir din bilan itiqad qilmabdi. وقد رده كله ودين بارجة سنة رات قبطة كما لو أن عبدا آمن بجميع ما قال الله تبارك وتعالى إلا أنه شك في حرف فقد رد جميع ما قال الله تعالى بنا مسالة شنك أخشي ديكي بربان دا الله سبحانه وتعالى عيد كان سوز دارك أما سيكي إيمان كيلترسة دا إلا بالتحرفتا شك شبخة قصة بتحقيقو Allah Taala aytgan barcha so'zlarni rad qilgandek bo'ladi. Wa huwa kafirun, kofir bo'ladi. Kama anna shahadata an la ilaha illalloh la tuqbalu min sohibiha illa bi sidqin niyya wa khalis al-yaqin. Hudiki la ilaha illalloh shahadati uni sohibidan qabul qilinmaydi illa niyatini sodiqligi bilan va yaqinini xolisligi bilan. Yoki sodiq niyat bilan va xolis yaqin bilan qabul qilinadi. كذلك لا يقبل الله شيئا من السنه شنو الله سبحانه وتعالى سنتان بعض السنه الطريق لينغانليغين قبول قميدي ومن ترك من السنه شيئا كم سنتان برار بر نرسن طريق لديان بوسا فقد ترك السنه كلها سنه بارچاسن طريق قبطي فعليك بالقبول شنو سيزگه مانا بو كتابتي نرسن قبول قوشليك واجب بولادي ودع انكل mahka va lajaja shuning uchun ham tortishli va qaysarlikni tark qiling
فَاِنَّهُ لَيْسَ مِنْ دِينِ اللّٰهِ فِي شَيْءٍ Çünkü o Allah'ın dininden bir an narsamaz. Yani Allah'ın dininde buna kadar tartışlı, kayserlik yok. Ve zamanuke hasaten zamanı su. Hasaten sizi zamanınız yaman zaman. Fettakillah. Allah'tan takva kılayın. Devayet ettiler. Demek Musannif Rahmahullah bu kitabını o aslında bidatlara sakıp peygamber paytda ve onu ahlara zahir bulup zındıklık zahir bulup ve batini firqala ko'paygan paytda falsafachilar bor paytda yozgan. O'sha paytda har bir odamni o'zining ra'yi bo'lgan. Falsafachilar bilasizlar, gap o'yini qiladi, boshqa qiladi. Har bir odamni o'zining ra'yi bo'lgan, har bir odam o'zining ra'yiga chaqirgan. Va shuning uchun o'sha paytda endi insonlarga dinni ta'lim berib, nasihat qilishlik vojib bo'lgan. Va ulamolar mana shu bobdan sunnatda bayon qilishlik uchun kitoblarni yozishgan. Ana shu kitoblardan biri mana shu hozir oldimizda turgan biz o'qiyotgan Sharh Sunna kitobi. Va u kitoblarida demak ahli sunnani boshqa botil toifalardan ajratib turadigan sifatlarni keltirishgan. Ko'ryapmiz masalan kitobda fiqhiy masalalarni ham keltirib o'tilyapti. Nima uchun desa, shu ana shu fiqhiy masalada bir botil toifa alohida ajrab turib, ularga bir sifat bo'lib qolganda shu narsa. Misol anaqa oyoqqa mas tortishlik masalasi. Shiyalarda bo'lgan yoki mutanikoh shiyalarda bo'lgan. Shu ajrab turadi shu bilan ahli sunnada. Paypoqqa mas yoki mahsga mas tortadi. O mutanikoh harom deydi. Shu bilan ajrab turadi. Hatto inson haqni bir botildan ajratib olishlik uchun ham mana shunaqa kitoblarni yozishgan. Endi mana bu risolani muallif rahimahulloh bir insonga vojib ko'rinishida taqdim qilyaptilar. Shuni hammasini ushlasang ushlading, ushlamasang sen Alloh subhanahu taologa Islom dinida ibodat qilmabsan, deyaptilar va buni o'qishlikka qiziqtiryaptilar. Bu nima uchun desa, shu sunnatni yoyilishligiga sabab bo'ladi. Odamga shunaqa darajada keltiryaptilarki, bu odam endi buni o'qigandan keyin tarqatadi. Mahkam ushlaydi. Chunki o'sha paytda bid'at ko'paygan deb aytyapmiz-a. Mana bu narsa endi tabiiyki Alloh subhanahu taolo kalimasini oliy bo'lishligiga bir sabab bo'ladi. Haqiqatda endi Musannif rahimahulloh lekin so'zlarining orasida ba'zi bir mubolag'a gaplarni keltirganlar. Masalan, bu kitobdan biror narsani qaytarsang, xuddiki Qur'ondan bir narsani qaytargan bo'lasan, Alloh subhanahu taologa bir islom dinida ibodat qilmabsan deb aytyaptilar. Lekin bu albatta endi inson bo'lgandan keyin xatolar sodir bo'lib turishligi tabiiy. Biz ma'sumlikni faqatgina kitob va sunnatga cheklaymiz. Ya'ni ana shu kitob va sunnatga kim qarshi chiqsa, ha, shu dinga qarshi chiqqan. Lekin qolgan ulamolarning so'zlari bundan mustasno. Nimaiki ko'rdikki, masalan, hozirgacha o'qigan matnlarimizda ba'zi bir matnlarda zaiflik bor va mavzu hadisda keltirilgan, to'g'rimi? Endi buni qaytarishimizga to'g'ri keladi. Imom Malik rahimahulloh aytganlaridek, har bitta odamni so'zi olinib tashlanadi, illa mana bu qabr sohibiniki unday emas deganlar. Qabr sohibidan murod, ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Va insonlarning so'zlari endi tarixlarda bitib qoldirilgan. Bizga vojib bo'lgan narsa buni ichidan haqni olishlik va xato yerlarini tark qilishlik kerak bo'ladi. Va Imom Malik rahimahulloh aytadilarki, o'zlarini davrlardagi Mansur xalifa haj qiladi. Haj qilgan paytda Imom Malikni chaqirtiradi. Va ba'zi bir so'zlarni so'raydi, Imom Malik javob beradilar. Keyin xalifa aytadi: "Bir ishga qaror qildim. Sen nima desa, sizning kitobingiz bor-ku, Muvatta. Shuni ko'chirsak boshqa nusxalarga-da, keyin butun musulmon diyorlariga tarqatsak va hamma odamni mana shu kitobga amal qilishligiga majburlasak va qolgan kitoblarni tark qilsak" dedi. Bu narsani eshitgan Imom Malik aytdiki: "Amirul mu'minin, bu ishni qilmay qo'ya qolaylik. Chunki insonlarga har xil so'zlar vorid bo'lgan va hadislarni ham eshitishgan va har xil rivoyatlarda rivoyat ham qilishgan. Va har bir qavm o'ziga munosib hadislarni olgan. Bu shun bilan amal qilib kelishyapti. Va shun bilan Alloh subhanahu taologa ibodat qilishyapti. Va buni ichida endi sahobalarning ixtiloflari bor, boshqa narsalar bor.
Agar siz ularni qaytaradigan bo'lsangiz, mana bu dinlardan, e'tiqodlardan, u ularga og'ir keladi. Masalan, ibodat qilib turgan narsasidan bu xato deb qaytaradigan bo'lsangiz, og'ir keladi. Masalan, o'zimizning vatanimizda nima? Masalan, raful yadayn masallari, yoki qo'lni ko'ksiga qo'yishlik, oyoqni masalan kengroq ochishlik, omin jahri aytishlik qattiq tuyuladi, to'g'rimi qaytarsangiz? Tabiiyki, illo masalan hozirgi yoshlar bor. Endi bular hali juda bir to'liq o'rnamaganligi uchun bu narsani oddiy qabul qiladi. Ammo necha yillardan beri men shunday namoz o'qib kelayotgan odamga kelib turib, "Abu qilig'ing zaif. Abu umman sunnata kelmagan" desiz, u odamga nohatto og'ir botadi. Kerak bo'lsa siz bilan urushib qarshi chiqadi. Shuni aytayaptilar Imom Malik. Insonlar bir e'tiqod qilgan narsalari bor hozir. Endi ularga qarshi chiqadigan bo'lsangiz, qattiq bo'ladi. Shuning uchun insonlarni nima narsani ustida ibodat qilyotgan bo'lsa, tark qilaylik. Endi bu yerda tark qilishdan murod harom ishda tark qilaylik demayapti. Bu yerda ijtihodiy ixtilofli masala bor-ku. Shu masalada aytayaptilar, tark qilaylik. Va har bir inson o'zi ixtiyor qilgan narsasi bilan ibodat qilaversin. Qarang, Imom Malikda o'sha paytda mana mazhab boshchisi. Hamma mani mazhabimda bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q, botil demayapti. O'zi aytib turibdi. Insonlarni tek qo'yaylik. Hamma o'zi ko'rgan narsasi bilan, ixtiyori bilan ibodat qilaversin deb aytadi. Keyin xalifa aytdiki, agar menga xo'p deganingda insonlarni hammasiga buyurgan bo'lardim, debdi. Endi ahli sunna manhajida bir qoida borki, haq qayerda bo'lsa qabul qilinadi. Har qanday insondan qabul qilinadi. Bu yerda falonchi olib kelgan emas, nimani olib kelgani qiziq. Ya'ni ibrat haqda. Ba'zida inson hidoyatda bo'lishi mumkin va ba'zi yo'llarda haqdan chiqib ketishi mumkin. Buni biz yuqorida matnda o'qidigan ikki xil odam bo'ladi. Qasd qilmasdan adashadi, qasd qilib adashadi. Ikkalasiga ham ergashma dedilar, to'g'rimi? Ulamolar ham xuddi shunaqa. Va bir narsani bilish kerakki, haq rijollar bilan qoyim bo'lmaydi, balki rijollar haq bilan qoyim bo'ladi. Ya'ni biz insonlarni haq bilan taniymiz, haqni insonlar bilan tanimaymiz. Va haq insonlardan ko'ra ergashlikka haqliroq. Tushunyapsizlar? Inson ba'zida to'g'ri gapiradi, ba'zida xato gapiradi. Endi biz hammasini olavermaymiz-ku. Shayx Hasan ibn Taymiyya rahimahulloh aytadilarki, La ilaha illalloh va anna Muhammadar Rasululloh degan odam borki, uni maqsadi yakka Allohga ibodat qilishlik va shirkdan baroati bo'lishi kerak maqsadi uni. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga itoat qilishlik bo'ladi. Va mana shuni atrofida aylanadi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallamga ergashishlik atrofida aylanib yuradi. Va u biladiki, xalqlarning eng afzali payg'ambarlardan keyin bu sahobalar. Shuning uchun hech bir kishini mutlaq tarafini olmaydi, illo Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Va hech bir jamoatni mutlaq tarafini olmaydi, illo sahobalarni. Chunki hidoyat ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga aylanib yuradi. Va sahobalar jamoasi bilan birga aylanib yuradi. Mana sahobalarning ijmosi xato qilmaydi. Tushunyapsizmi? Sahobalarning ba'zilaridan ba'zi ijtihodlarda xato bo'lishi mumkin, lekin sahobalarning nima? Ijmosi xato qilmaydi. Shuning uchun mana bu din Alloh subhanahu va taolo o'zining rasuliga tushurgan din. Bundan boshqa haq yo'q. Kim agar bundan boshqa haq desa, demak, Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan yana bitta payg'ambar bor degan narsani, ma'sum narsani e'tiqod qilgan bo'ladi. Lekin bunday kishi yo'q. Tushunyapsizmi? Insonlar ham mana shunday. Insonlarning jamoasi sahobalarning ijmosiga xilof narsada haq bo'lishi mumkin emas. Ulardan boshqa haq yo'q, sahobalarning jamoasi haq bo'ladi. Va islom dinida sahobalarni jamoasiga xilof qilgan so'z qabul qilinmaydi. Kimdan bo'lishdan qat'iy nazar. Balki uni aksiga aytilgan so'z bo'lsa, bu botil hisoblanadi. Ibn Qayyim rahimahulloh aytadilarki, ahli sunna ulamolari o'zlarini kitoblarida fosil taqlid bilan olimning xatosini jamlab keltirishadi. Nima uchun? Mana bu fosil taqlidni bayon qilishlik uchun. Ba'zida olim kishi xato qilishligi mumkin. Ya'ni u ma'sum emas.
Yani bu orunda endi onu kabul kılmayız. Ana bunu yeryüzündeki bütün alimler mazammat kıyken. Yani özleri hem ayıp uçken, benim sözümü kitap ve sünnet kılıp amayla. Belki buna bu narsanı haram kılışken. Ve bana şu narsanı ahlini hem mazammat kılışken. Bana bu taklit kılıcı adamlardaki balonu asla saplanır. Ulanı fitnesi. Yani ula bir alimge hata kıyken işi deyem, hata kıymayken işi deyem taklit kılışladı. Ve ula bana bu narsanın ortasını ajratmaydı. Neticede dinle hata görünüşte alışadı. Ve Allah haram kıyken narsanı halal kılıp, Allah halal kıyken haram kılıp, Allah şeriat kıymayken şeriat kıvalışadı. Şunun için taklit kıyken insanları masum bulmasa, demek ondan hata sadır buluşluğu tabi hal. Bunu İbn-i Kayyum Rahmetullah İlam-ı Muvakkin'de 2. Mücellet 192. bitide getirir geldi. Şunun için braderler, Ahl-ı Sünnet alımlarını, müştehidlerini, dinini saklaştığı bağırlardaki içtihatları bitti ya ki iki tacir atrafı da aylanıp yürüdü. O da mağfur inşallah. Çünkü hepsi de yani müştehid doğru tapsa iki tacir, hataksa bitti acir. O da şu acirde aylanıp yürüdü. Yani bunun şüphe yok. Lakin bizge ki gende ulanın hataları ki ilgeçmezsikimiz gerek. Ve ulanın sözlerini kitap ve sünnette mukaddem koymazsikimiz gerek. O bir adamga menden göre ilimli radip taklit kılıyken bu ses, onge hılaf çıkan adam delil bilen hılaf çıkan bu ses, uyam ilimli raksızdan doğru mu? Onu delil gene mi geri geçmeyesiz? Eğer hakikatte sadık bu ses. Görüyorsun mu? Şu noktaya karışıkız gerek. Ana bir de alımge taklit kılıçlik bilen, alım arkalik şeriatını düşünüşlüğünün farkı var. Biz aslında ne gibi buyurulganmış? Alim orqalik şeriatını tushunishlikka buyurulganmış. Mana şu orqalik biz ilim nurunu ko'ramiz. Alimga ko'r-ko'rona taqlid qilayotgan odam endi u unga dalili qizig'i yo'q. U nima desa olaveradi. Lekin alim orqalik şeriatını ko'rmoqchi bo'lgan odam bo'lsa, alimning so'zini dalil bilan qabul qiladi. Shuning uchun asli olimlardan dalil so'rashlik odobsizlikka kirmaydi. Bunu faqatgina shu dalil keltirmasdan gapiradigan odam yomon ko'radi xolos. Dalil so'rasiz, hamma narsaga dalil so'rayverasan. To'g'ri, ba'zi bu narsalarga dalil bo'lmaydi kitob va sunnatda. Lekin qiyos bo'ladi, ijmo bo'ladi, boshqa bo'ladi yoki biror bir olim orqali suyangan narsasi bo'ladi. Shuni aytishlik kerak bo'ladi. Yoki qiyos qilib tushuntirib beradi. Mana bunday bo'lganda bunday bo'larmidi? Ha, buni hukmi mana bunday bo'ladi. Bu aslida jahl chiqadigan yoki ayb ish emas so'ranishligida. Misol uchun bitta odam qiblani yulduz orqali topgan bo'lsa. Hop, keyin qiblani oldiga keldi. Endi unga yana yulduz kerakmi? Yo'q, kerak emas. U boshida yulduzdan nima uchun foydalandi? Shu qiblaga yetishlik uchun, ki qiblani topishlik uchun. Endi Ka'bani o'zini ko'rib turgan odamga yana yulduz bilan shu Ka'bani yo'lini izlashlik kerakmi? Shart emas. Olim ham mana shunday. Olim orqali biz kitob va sunnatni tushunamiz. Yani hamma narsa bayon bo'lgandan keyin ham yana olimga qarab turavermaymiz. Va aslida olimlar mana shu narsani tushuntirishi kerak. Mana bu dalil, mana ko'rding. Bu shunga amal qilaver. Mana so'zim bundan muqaddam turmaydi deb tushuntirishi kerak. Keyingi matnda musannif rahimahulloh aytibdiki, 105-chi matn. Va iza waqa'atil fitnatu falzam jawfa baytik. Agar fitna sodir bo'ladigan bo'lsa, uyingni ichini lozim tutgin. Va firra min jivaril fitna. Va fitnaga qo'shni bo'lishlikdan qochgin. وإياك والعصبية وقوميتشليدن اهتات بوغين وكل ما كان من قتال بين المسلمين على الدنيا فهو فتنة مسلمانلارنى ortasında dünya üçün boladigan barcha janglar hammasi fitnadir فاتق الله وحده لا شريك له ونا شيرگی بولمغان yolg'iz Allohdan taqvo qilgin ولا تخرج فيها u janglarga chiqmagin ولا تقاتل فيها وجنگلده اروشمگن ولا تهوى ولا تشايع ومعنى بو جنگلن خوخلمگن وونگه ارگشمگن ولا تمايل وونگه مايلن بومگن و بو اشلدن برار تسن يحشكور مگن شونگه آيتل ندكي من أحب فعال قوم خيرا كان أو شرا كان كمن عمله كم اگر
qavmni ishlarini yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi, yaxshi ko'radigan bo'lsa u uni qilgandek bo'ladi. Ya'ni siz fitnani xohlasangiz yoki unga yordam bersangiz, xuddi qilgandek bo'lasiz. Shuning uchun ham vaffaqanallohu va iyyakum limardati. Alloh subhanahu va taolo sizni bizni o'zini rozi bo'ladigan ishlarga muvaffaq qilsin va sizni bizni ma'siyatdan o'zi yiroq qilsin deb aytibdilar. Demak, bu yerda masala fitna haqida ketyapti. Fitna haqida o'zi juda ham ko'plab hadisda kelgan. Shulardan eng mashhuri Huzayfa radhiyallohu dan rivoyat qilingan sah hadis. Huzayfa radhiyallohu aytadiki, insonlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan yaxshilik haqida so'rashardi. Va men bo'lsa yomonlik haqida so'rardim. Nima uchun? Shu menga yetib qolishidan qo'rqqanimdan. Va aytdimki, ya Rasululloh, biz jahiliyat bir yomonlik davrida edik. Va Alloh subhanahu va taolo bizga yaxshilikni olib keldi. Endi shu yaxshilikdan keyin yomonlik bo'ladimi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam ha bo'ladi dedilar. Va so'radimki, bu yomonlikdan keyin yaxshilik bo'ladimi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam ha, yaxshilik bo'ladi dedilar. Lekin unda loyiqalik bo'ladi dedilar. Sahobiy so'radiki, nima u loyiqalanishi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, bir qavm bo'ladi. Mani sunnatimdan boshqa sunnatni ushlashadi. Va mani yo'limdan boshqa yo'lda yurishadi. Siz ularni taniysiz va inkor qilasiz. Aytdimki, mana bu yaxshilikdan keyin yana yomonlik bo'ladimi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam ha. Bir fitna bo'ladi. Unda jahannam eshigiga chaqiruvchi da'vatchilar bo'ladi. Kim ularga ijobat qiladigan bo'lsa, uni ana shunga otishadi. Aytdimki, ya Rasululloh, bizga ularni sifatlab bering, ana shu jahannam eshigiga chaqiradigan odamlarni. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, u o'zimizdan bo'ladigan bir qavmdir. Va bizni tilimizda gapirishadi. Aytdimki, ya Rasululloh, nimaga buyurasiz agar o'shalarni uchratib qoladigan bo'lsam? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, talzamu jama'atal muslimina va imamihim. Musulmonlarning jamoatini va imomini lozim tutgin. Birdan murod asli shu haq ahli, ya'ni olimlar. Shularni jamoatini mahkam ushlagin. Aytdimki, agar jamoat bo'lmasa-chi, imom bo'lmasa. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, fa'tazil tilka al-firaq kulliya. Mana bu firqalarni hammasidan chetlangin. Hatto daraxtni ildizini tishlab bo'lsa-da, to o'lim yetkungacha mana shu ish ustida qolgan dedilar. Imom Buxoriyda 3606 raqam bilan rivoyat qilingan. Va Abu Hurayra radhiyallohu dan rivoyat qilinadi. U kishi Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, yaqinda fitnalar bo'ladi. Unda o'tirgan odam tik turgan odamdan yaxshi bo'ladi. Va tik turgan odam bu fitnada yuruvchi odamdan yaxshi bo'ladi. Va yuruvchi odam bunda yugurib yurgan odamdan yaxshi bo'ladi. Kim agar bu fitnani oldiga chiqadigan bo'lsa, halok bo'lib ketadi. Va kim agar boshpana topadigan bo'lsa, ana shu yerga qochsin dedilar. Imom Buxoriyda 7081 raqam bilan rivoyat qilingan. Ya'ni kim agar fitnadan chetlanishga imkoni bo'lsa, chetlanib qolsin dedilar. Va Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu rivoyat qilinadi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Yaqinda musulmon kishini eng yaxshi moli shu tog' tepalariga, yomg'irlar tushadigan joylarga haydab chiqib ketadigan qo'y bo'lib qoladi. Yafirru bi dinihi min al-fitan. Mana shu bilan dinini fitnalardan olib qochadi. Qarang, eng yaxshi davr mana shunaqa bo'lib qoladi. Buni odam qachon his qiladi desa, shu atrofingizda zolimlar yoki bidat ahlilari, botil ahli nihoyatda kuchayib ketsa, sizda hech bir chora qolmasa, na yordam beradigan, na qo'llab-quvvatlaydigan, yoki ergashadigan, yoki sirdoshingiz, suhbatdoshingiz bo'lmasa, eng yaxshi ish ana shu qo'ylaringizni olib tog'ga chiqib ketishlik bo'lib qoladi. Va Udaysa binti Uhban ibn Sayfi al-Ghifari aytadi. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu otamni oldiga jangga
chiqishliklarini so'rab keldi. O'sha paytda Moviyoradan xub bilan bo'layotgan urushladi. Va otam aytdiki, "Mana Xalilim va amakingizning o'g'li, ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam ahd olgandilarki, agar insonlar ixtiloflashib qoladigan bo'lsa, bir yog'ochdan qilich tutib olishligimmi?" dedilar-da va joriyaga aytdilar, "Qilichimni olib kel" dedi. Qilich olib keldi. Uni ozgina chiqardilar qinini, yog'ochdan ekan. "Va mana shuni oldim" dedilar. "Yog'och qilib oldim" dedilar. "Agar xolasang, sen bilan chiqaman" dedi. Keyinroq u kishini tarq qilgan. Bu hadisimiz Imom Termiziyda 2201 raqam bilan, Ibn Mojida 3214 raqam bilan rivoyat qilingan. Hafiz ibn Hajar rahimahulloh aytadiki, bu bobdagi fitnadan murod insonlar o'rtasida haq va botil bilinmaydigan darajada ixtilof bo'lishligi. Mulkni talab qilib turib. Ya'ni qayerda mulk yoki kursini talab qilingan janglar borki, haq va botilni ajrata olmay qolasiz. U endi mulkni talab qilayotgan odam, kursisi yiqilib ketishdan qo'rqadigan odam. Odamlarni endi meni kursimni himoya qilinglar desa chiqadimi? Chiqmaydi hech kim. Yoki meni saltanatimni himoya qilib qolinglar desa chiqadimi? Chiqmaydi hech kim. Nima deydi desa, bir narsani o'ylab chiqaradi. Yo bir uni yonida bir mullasi bo'ladi, shariisi bo'ladi, saroy olim bo'ladi. Unga shu kitob va sunnatdan dalil top beradi. Hammani bu sultonimiz har bitta ishlari hikmatdan. Hikmatsiz qilmaydilar. Mana kitob va sunnatdan dalili bor deb dalil top beradi. Yoki u bir butni o'ylab chiqaradi, yangi butni. Misol vatan deydi, vatanimizni himoya qilishimiz kerak deydi. Yoki ba'zi birlar mana katibamizni himoya qilishimiz kerak deydi. Shunga o'xshash. Yoki aytadiki, mana shu jamoat bor. Agar hozir bu yerda urushmasak, shu jamoatimiz barbod bo'lib ketadi. Shuncha qilingan ishlar barbod bo'ladi deydi. Odamni qo'rqitadi. Bu yerda o'zi uni asl maqsadi shu kursisini saqlab qolishlik bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo ba'zi bir insonlarga mana shunaqa shahvatni beradi-da, endi hayot sinov-ku. Kimdir ayollarga shahvati kuchli, kimdir pulga, kimdir kursiga, kimdir obro'ga, hokazo. Mana bu insonga kursini yaxshi ko'rishlik bir shahvati joylangan bo'ladi-da, endi unga sinov bo'ladi bu. Alloh subhanahu taolo unga haqni bayon qiladi. Qani ergashadimi, ergashmaydimi ki sinaydi. Va insonlarning eng past toifasi mana shu yerda. Birovni kursisi uchun urushgan odam bo'ladi. Endi bitta odam o'zini kursisi uchun urushgan bo'lsa, mayli, tushunasan, kursisi uchun urushyapti. To'g'ri, botil uni yo'q, lekin shu sabab bor, lekin birovni kursisi uchun urushgan odam eng bir aqli past odam hisoblanadi mana shu yerda. Ahli sunna val jamoani ana shunaqa fitnali o'rinlardagi holati yiroq turishlik kerak. Bu o'zi sahobalarning ham mazhabi. Ali roziyallohu bilan Moviy roziyallohu o'rtasida bo'ladigan ishlarda ham Said ibn Abu Waqqas, Usama ibn Zayd, ibn Umar, Muhammad ibn Maslama va Abu Bakr roziyallohu anhum ajma'in bilan barchasi chetda turishgan. Va bu Hasan al-Basriyning mazhabi. Imom Ahmaddan ham mashhur so'zda keladi. Va Shayx Husayn ibn Taymiya rahimahulloh aytadiki, shuning uchun ham ahli hadisning mazhabi ana bu mulkdorlarga jang qilishlikni tark qilish bo'lgan. Ya'ni mulkdorlarga qarshi bog'iy mulkdorlar bo'ladi-ku, saltanatini kuch bilan olgan. Shularga qarshi jang qilib chiqishlikni tark qilish bo'lgan ahli hadisning mazhabi. Nimaga desa, birda endi fitnali jang ketadi deb ko'rishadi-da ular. Shuning uchun ular buni zulmiga sabr qilishadi. Bu yerda hozir musulmon zolim haqida gap ketyapti. Uni zulmiga sabr qilishlik kerak. To uni o'rniga yo bir yaxshisi keladi, yo bu fojir o'ladi. Mana shuni kutishgan bular. Shayx Husayn Taymiy rahimahulloh Majmuul Fatvolarda 4-chi mujallad 444-chi betida keltirganlar. Shuning uchun mana bunaqa fitnalarda inson unga hayot bir marta beriladi-ku. Shu Allohning kalimasini oliy qilishlik uchun sarflab qolishi kerak-da. Agar unga qo'shilsa, boshqa yo'lda ketib qolishi mumkin. Ana shunga ham chetda turiladi deb aytadi. Yazid ibn Shayxirga aytilindiki, Mutarrif ibn Abdulloh agar insonlar qo'zg'olon qilsa nima qilardi? Ya'ni insonlar o'rtasida ixtiloflar bo'lib, jang-pang bo'lib ketsa nima qilardi deb so'rashdi. U kishi
aytdiki fitna bo'lsami? Ha, fitna bo'lsa. Uyini ichini lozim tutardi. Biror bir jamoatga yaqinlashmasdi, biror bir jangga yaqinlashmasdi. Hatto jumalaga va jamoat namoziga ham chiqmasdi. Hatto ish ochilgungacha. Bilyapsizmi? Ish aniq bo'guniga qadar umuman ko'chaga chiqmay turar ekan. Shunga aralashib qolmaslik uchun. Va mutarrif o'zlari aytar ekanlarki, bunday holatlarda uyumni ichida ishonch bilan o'tirishligim jihodda fazilatini qidirib fitnali jangda qatnashishligimdan ko'ra yaxshiroq. Mana buni Sir Alamun Nubalada 5-mujallad 7-bitida keltirilgan. Gapni qarang, ya'ni uyumda ishonch bilan o'tirishligim jihod fazilatini bir fitnali janglarda qidirishimdan ko'ra yaxshiroq. Uyingizda ishonch bilan o'tirasiz, endi hech narsaga aralashmadingiz. Tamam, xotirjam o'tiribsiz, hech narsa yo'q. Lekin bir narsaga aralashyapsiz. U o'zi tumanlik jang. Va uni ichida siz bir narsani qidirmoqchisiz-da. Yani bilmaysiz uni topasizmi, topmaysizmi? O'zingiz ham bilmaysizki o'zi 100% haqmi, haqmasmi? O'zingizga savol berilsa-ki, mana shu hozir jangda sen urushib qatil bo'lsang, shahidmisan deb so'rasangiz. Yoki bu Allohning kalimasini oliy qilishlik uchunmi deb so'rasangiz, o'zingiz ham bilmaysiz. Shu sababdan ham inson doim hayotini faqatgina Allohning kalimasi oliy bo'ladigan o'ringa tikishga harakat qilishligi kerak bo'lar ekan. Va bu yerda yana bir masala borki, hozir biz badan bilan qatnashlik haqida gaplashyapmiz fitnaga. Til bilan qatnashlik ham bor. Agar Alloh taolo sizni ba'zi bir fitnalardan badaningiz bilan qatnashlikdan saqlab qo'ygan bo'lsa, tilingiz bilan aralashmang. Chunki bu til shunaqa narsaki, uzoqdan turib aralasha olasiz. Falonchining fitnasi bunaqa bo'lgan, pistonchining fitnasi bunaqa bo'lgan deysiz-da, ilmingiz yetmagan masalada gapirib turib, siz balki haq toifaga til tekizib qo'yasiz. Odamlar bor hozir tanimagan odamlarga gapiradi. Falonchi kim bo'lgan, sabr fitnachi bo'lgan. O'zi uni yaqindan tanimaydi, suhbat qurib ko'rmagan. Misol, uni gaplarini, fikrlarini bilmaydi. Qanday javob beribdi u odamlardan eshitgan narsasi bilan. Mana shunaqa davrda yashayapmiz-da hozir. Aldamchi yillar deydi-ku, qiyomatdan oldingi bo'ladigan narsa bu. Sodiq kozib bo'lib ko'rinadi, kozib sodiq bo'lib ko'rinadi, xoin omonatdor odam bo'lib ko'rinadi, omonatdor odam xoin bo'lib ko'rinadi. Oh, qiziq. Shuning mana bu hozirgi davrimizda aynan birodarlar. Bir narsani dalilsiz gapirmang. Aniq bir eshitmaganmisiz, aniq bir ko'rmaganmisiz gapirmang. Eng yaxshisi sukut, bilmayman deysiz, qutulasiz bu masalada. Umar ibn Abdulaziz rahimahullohdan sahobalar o'rtasidagi bo'lgan jang haqida so'ralganda u kishi aytgan ekanlarki, Alloh subhanahu va taolo bizni qo'llarimizni mana bu qonlardan salomat qildi. Endi tilimiz bilan aralashmaylik deb aytar ekanlar. Alloh subhanahu va taolo demak sizga ba'zi bir fitnalarda qatnashmaslik ne'matini berdimi? Endi siz tilingiz bilan qatnashmang. Yoki tilingiz bilan ma'qullamang. Fitnali jang bo'lganda qatnashmadingiz. Endi siz o'tib ketgandan keyin yoki hali siz qatnashmasdan turib da'vat qilmang u jangga. Bilmaysiz uni. Mohiyatini tushunmayapsiz. Siz unga da'vat qilsangiz xuddi qatnashgandek bo'ladi, balki undan ham yomon bo'lasiz. Qatnashgan odam jangning ichida bo'ladi, bo'ldi o'zi uchun. Lekin da'vat qiluvchi bo'lsa shu fitnali jangga, u endi boshqalar uchun ham javob berishligiga to'g'ri keladi. Shuning uchun mana bu tilni faqatgina Alloh rozi bo'ladigan ishlarga ishlatilish kerak. Allohning kalimasini oliy qiladigan ishlarga ishlatilish kerak. Shu tilingiz bilan gapirgan gapingiz bilan Allohning kalimasi oliy bo'lyaptimi yoki yo'qmi? Qarang, yaxshilab qarang. Yoki shaxslarni g'oyalari oliy bo'lish uchun gapiryapsizmi? Yoki ba'zi bir jamoatlarni g'oyalari oliy bo'lish uchun gapiryapsizmi? Agar shaxs yoki jamoatning g'oyasi haq bo'lsa va haqiqiy islom bo'lsa, bu boshqa masala. Unda siz islomni himoya qilayotgan bo'lasiz. Va mana bu inson bilan mana bu Allohning kalimasini ko'tarib chiqqan insonni farqi yer bilan osmonchalik bo'ladi. Shuning uchun ham Musa rahmatullohi aytibdilar-ki, kim bir qavmni ishlarini yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi, yaxshi ko'radigan bo'lsa, u uni qilgandek bo'ladi. Ana bu yerda fitnaga qo'shilmaslik kerak, qo'shni ham bo'lmaslik kerak, xullas yiroq turish kerak bu masalada. Va o'zingiz aqlingiz yetmagan janglarga qatnashmang, isloh qilib qo'yaman deb aksincha bo'lib ketishi mumkin. Isloh
fasad bo'lib ketishi mumkin. Albatta, mu'minlarning ikkita toifasi urushib qolsa, o'rtasini isloh qilinadi. Bir toifa bog'iy bo'lsa, kerak bo'lsa urushiladi. Bu qachon desa, aniq bo'lgan ishlarda, aniq bo'lgan ishlarda, aniq u bog'iylik qilyapti. Bunda ishtirok etiladi, lekin tumanlik bo'lgan ishlarda yiroq turiladi. Keyingi matnimiz 106-matn. Qala al-musannif rahimahullohu ta'ala va aqilla an-nazar fi'n-nujumi illa ma tasta'inu bihi ala mawaqiti s-salah. Yulduzlarga nazar tashlashlikni kamaytirgin. Ya'ni yulduz ilmi bilan shug'ullanishlikni kamaytirgin, illo namoz vaqtlariga yordam beradigan bilan shug'ullanishligingiz joiz. Walha amma siwa zalik, undan boshqasini tark qiling. Fa innahu yad'u ila zindaqa, chunki u zindiqlikka chaqiradi. Alloh subhanahu va taolo yulduzlarni 3 maqsad uchun yaratgan. Birinchisi zinat uchun. Wa laqad zayyana as-samaa'a bimasabih. Biz dunyo osmonini chiroqlar bilan zinatlab qo'ydik, ya'ni yulduzlar. Ikkinchi maqsadi shaytonlarni urushlik uchun. Wa ja'annaha rujuman lish-shayatin. Biz bu yulduzlarni shaytonlarga otiladigan bir narsa qilib qo'ydik. Uchinchisi yo'l topishlik. Alloh subhanahu taolo bularni va bin najmihum yahtadun. Insonlar yulduzlar bilan yo'l topadilar deb aytgan. Va yulduz ilmi 2 qismga bo'linadi. Birinchisi ilmu ta'sir deb aytadi. Ya'ni ta'sir qilishlik ilmi. Ya'ni falakiyotda sodir bo'layotgan narsalar bilan yerdagi hodisalarga dalil keltirishlik. Bu harom hisoblanadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam man iqtabasa shu'batan minan nujum, kim yulduz ilmidan biror narsani o'rganadigan bo'lsa, faqad iqtabasa shu'batan minas sihr. Sehrdan bitta ilmni o'rganibdi dedilar. Abu Davudda 3905-chi raqam bilan rivoyat qilingan. Va Imom Buxoriyni sahihlarida ham keladi 846-chi raqam bilan Zayd ibn Xolidni hadisi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, kim falonchi yulduz bizga yomg'ir berdi desa, Alloh taolo aytar ekanki, u menga kofir va yulduzga mu'min bo'ldi. Yulduzga iymon keltiradi deganda, bunisi jamlanmaydi. Demak, bir de endi shu harom ilm, xullas kalom, 3 qismga bo'linadi. Bu o'sha harom ilmi ham. Birinchisi inson ana shu yulduzlarni yerdagi ishlarga ta'siri bor deb bilishligi. Masalan, yomon ishlarga yulduzi ta'siri bor deb bilishligi. Bu katta shirk hisoblanadi. Chunki u Alloh bilan birga bitta xoliqni isbot qilib qo'ydi. Ya'ni yaxshilik va yomonlik Allohdan. Va u mushrik hisoblanadi. Katta shirkni qilgan bo'ladi. Ikkinchi turi yulduz ilmini harom turlaridan biri. Mana bu narsani sabab deb ko'rib, g'ayb ilmini da'vo qilishligi. Shu yulduz orqali g'ayb ilmini da'vo qilishlik. Ya'ni yulduzlarning harakatlari bilan yoki sokin turishligi bilan ana shu harakatlarga sababchi deb bilishlik. Misol falonchi yulduz bunaqa qildi. Pistonchi yulduz bunaqa qildi. Deb turib, g'ayb ilmini da'vo qiladi endi u odam. Misol falonchi yulduz yuradigan bo'lsa, bu baxtsiz bo'ladi. Falonchi yulduz yuradigan bo'lsa, bu baxtli bo'ladi. Hayotingda bunaqa ishlar sodir bo'ladi. Yoki yulduzlarni nomlab oladi. Falonchi yulduzdagi odam tug'ilgan bo'lsa, uni hayoti bunaqa bo'ladi. Uni bunaqa bo'ladi. Demak, mana shuni g'aybni da'vo qilishlik uchun vasila qilib olishlik. Lekin g'aybni faqat Alloh taolo biladi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Alloh. Aytkinki, osmonlar u yerdagi biror kishi g'aybni bilmaydi. Faqatgina Alloh biladi. Ya'ni faqatgina Alloh biladi. Uchinchi turi inson yerdagi hodisalarga sabab deb ko'rishligi. Ya'ni shumlanishlik. Bu kichik shirk bo'ladi. Xuddiki oldingizdan qora mushuk o'tib ketsa, ishim yurishmaydi deb e'tiqod qilish bor-ku. Bu kichik shirk bo'ladi, lekin katta shirkka olib borishlik xavfi ham bor. Endi o'sha bu birinchi qismi bo'ldi, ya'ni yulduz ilmini
harom qismi 3 turga bo'lindi. Birinchisi yulduz yerdagi biror bir ishlarni qiladi deb e'tiqod qilishlik, katta shirk. İkincisi yulduz orqali g'ayb ilmini da'vo qilishlik, falonchi yulduz jilsa sen baxtli bo'lsan yoki baxtsiz bo'lasan deyishlik. Bu ham shirk bo'ladi. Va keyingisi yulduzlarni sabab deb ko'rishlik. O'tdagi misol munchoq toqishlik bor, ko'z munchoq toqishlik yoki qora mushuk o'tsa yoki boy o'g'lidan shumlanish bor, shunaqa shumlanishlik ta'siri bo'lishi mumkin. Alloh shuni sabab qilgan deb ko'rsa, bu kichik shirk bo'ladi, Alloh alam. Endi yulduz ilmini ikkinchi qismi bu joiz yulduzlar bilan yo'llarni topishlik yoki qiblalarni topishlik yoki namoz vaqtlarini ko'rishlik, bu joiz hisoblanadi. Ba'zan bu narsa vojib bo'lishi ham mumkin. Misol uchun inson bir yulduz orqali namoz vaqtini biladi yoki qiblani biladi. Alloh taolo o'zi mana shu maqsadda yaratgan. Uchinchi maqsadi mana shu yo'llarni topishlik. Va mana buni ishlatishlik aksincha bu foydalik, ba'zi o'rinda aytganimizdek vojiban bo'ladi. Ba'zi bir ulamolar ba'zi yulduzlar bilan sel kelishi yoki kelmasligini ham aniqlashadi. Bu arablarda bor. Misol, ba'zi bir yulduzlar chiqsa, bahor paytlarida sel bo'lishligi mumkin. Va ba'zi birlar mana shu yulduzlar orqali fasllarni ham aniqlashadi. Chunki arablarda qor yog'ib boshqa bo'lmaydi-ku. Fasl ham aniqlanadi. Demak, bu ikkinchi qism ham ikkiga bo'linadi. Joiz qismi. Birinchisi diniy foyda uchun ishlatishlik, qibla kabi. İkincisi dünyavi fayda uchun ishlatishlik. Va dünyavi fayda uchun ishlatishlik ham ikki qismga bo'linadi. Birinchisi yulduzlar bilan jihatlarni aniqlashlik, shimol yoki janubni. İkincisi ular bilan fasllarni aniqlashlik. Ya'ni yulduzlarning harakatiga qarab ba'zi bir fasllarni aniqlasa bo'ladi, lekin bu ikkinchi qismni ba'zi bir ulamolar makruh sanagan. Nimaga desa, ba'zi bir odamlar mana shu faslni shu yulduz olib keldi deb e'tiqod qilib qolishliklari mumkin dedi. Makruh sanashgan. Lekin umumiy ma'noda yulduz ilmini o'rganishlik joiz. Musannif rahimahulloh aytganlardek, faqat nima chegaras bo'lishligi kerak. Mana shu joiz o'rinlardan boshqasiga o'tib ketmaslik kerak. Alloh alam. Keyingi matnimiz 107-chi matn. Musannif rahimahulloh aytibdiki, "Va iyyaka والنظر في الكلام والجلوس الى اصحاب الكلام" kalom ilmiga nazar tashlashlikdan va kalom ilmi sohiblari bilan o'tirishlikdan ehtiyot bo'lgin. Va alayka bil asar, asarlarni lozim tutgin va asar ahlini lozim tutgin. Va yahum fasal, faqatgina shulardan so'ragin. Va mahum fajlis, ular bilan o'tirgin. Va minhum faqtabis, va ulardan iqtibos olgin. Va kalom ilmi haqida biz 10-chi va 80-chi matnlarda aytib o'tdik. Kimga kerak bo'lsa, ana shu matnlarga qaytib olishlari mumkin. Va mantiq ilmi haqida umuman falsafa ilmi haqida Ibn Taymiyya rahimahulloh aytadiki, "Man bilamanki, mantiq ilmi zaki insonga kerak emas va ahmoq inson undan foydalana olmaydi." Ar-raddu alal mantiqiyin degan kitobdan olingan 1-chi mujallad 2-chi bet. Inson bitta narsani bilishi kerakki, har qanday bid'at borki, uni muqobilida bitta sunnatni o'lishi turadi. Siz qanaqa bitta bid'at olib kelsangiz, bitta sunnat o'ladi. Mana bu falsafachilar falsafaga kirishgandan keyin mustalahul hadisdan mosuvo bo'ldi. Ya'ni hadis ilmidan mosuvo bo'ldi. Falsafa olib kelindi, hadis ilmi o'ldi. Shuning uchun ham ularni ko'pi hadis ilmini bilmaydi. Hadislarni misol turlarini bilmaydi. Sahih nima, zaif nima, munqati' nima, maqtu' nima, modal boshqa ajrata olmaydi. Lekin falsafani yaxshi biladi. Va kitoblari doim shuning uchun ham zaif hadislarga to'la. Va Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlardek, yil yo'qki insonlar bir bid'atni o'ylab chiqarishgan bo'lsa, bitta sunnatni o'ldirishgan bo'ladi. Natijada bid'at tirilib, sunnat o'ladi. Al-Ibana Kubra Ibn Battoniki 1-chi mujallad 177-chi betida keltirilgan. Va Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahulloh aytadiki,
Ammo sahobalardan keyin sodir bo'lgan mana bu ilmlar, yangi chiqqan ilmlar, shunday ilmlarki, uni ahli unda chuqur kirishib, uni ilm deb nomlashdi. Va kim agar mana shu narsa bilan shug'ullanmasa, johil deyishdi. Bularning hammasi bid'atdir. Va u yangi o'ylab chiqarilgan ishlardandir. Bundan shariat qaytargan. Va bu o'ylab chiqarilgan ilmlardan bittasi Mu'tazilalarning qadar xususidagi kalom ilmi va Alloh subhanahu taologa misollarni keltirishlik. Bu Ibn Rajab Hanbali rahimahullohni Bayanu fadli ilmi salaf ala ilmi xalaf degan kitoblarida ikkinchi betida keltirilgan. Haqiqatan ham avval qarasangiz Nabiy sollallohu alayhi vasallamning hadislari ya'ni juda ham mo'jaz. Ozgina kalima ko'p ma'noni beradi. Uni sharhlarini endi qo'yaverasiz. Va undan keyingi sahobalarniki biroz ko'proq. Va undan keyingi tobiinlarniki undan ham ko'p. Va undan keyingilarniki undan ham ko'p. Misol Muatta kitobi va uni sharhi tom tom bo'ladi. Sahih Buxoriy sharhi tom tom bo'ladi. Endi hozir bu yerda kim ilmlik? Gapi ko'p odammi, kam odammi? Hamma nima deydi? Kam odam. Ya'ni mana shunaqa sahobalardan keyin har xil ilmlar o'ylab chiqarilgan. Shu Mu'tazilalarniki yoki boshqalarniki, g'uluv ahliniki, falsafa ilmlari. Hamma narsani isbotini keltiradi. Havo nima desa, havoni ta'rifi bor. Shamol nima desa, shamolni ta'rifi bor. Ba'zi bir narsalarga ta'rif kerak bo'lmagan narsalarga ham ta'rif keltiriladi. Hatto ba'zi bir fiqh kitoblarida ko'rasizki, oddiy masalani juda bir murakkab qilib tashlagan. Istinjo masalalarini olasizmi yoki boshqami? Bu ko'rinishidan ilmga o'xshaydi, lekin aslida bu g'uluv. Odamni vasvasaga tushirib qo'yadi ki boshqa narsa. Va sahih narsa, to'g'ri so'z shu kitob va sunnat hamda shuni kitob va sunnatni to'g'ri fahm bilan sharhi. Qolgan narsada sukut qilinganda sukut qilish kerak. Undan oshig'iga kirishmaslik kerak. Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'sha ashoblari ko'tarmagan gaplarni ko'tarib yurmaslik kerak. Ular aytmay jim o'tib ketgan g'ayb ishlari bor. Misolda bu narsada ko'p bahs qilishlikni hojati yo'q aslida. Kengaytirishlikni keragi yo'q. Yaxshisi bizga yetib kelgan ilmni yodlab, shunga amal qilsak, mana shu najot hisoblanadi. Inson aslida o'ziga buyurilmagan ishlarga ko'p sho'ng'iydigan bo'lsa, o'zi ham muammoga kirib qoladi. Ixtilofga tushib qoladi. Sahobalardan keyin ko'p gapini gapirgan kishilar bir xos ilmni bilganligi uchun ko'p gapirishmagan. Mana bidat ahlilarda balki taqvosi kamligidan va so'zni yaxshi ko'rishganligidan gapirishgan. Shuning uchun ham Hasan al-Basriy rahimahulloh bir tortishayotgan odamlarni oldidan o'tayotganda aytgan ekanlar. Mana bu qavm ibodatdan malollanib, ularga so'z yengil qilib qo'yilgan va taqvolari kamaygan. So'ngra mana tortishyapti deb aytgan ekan. Subhanalloh. Buni ham mana shu Ibn Rajab rahmahulloh yuqorida aytgan kitobimizda 3-chi betida keltirilgan. Ya'ni avvalgi sahobalar nima uchun sukut qilishgan ba'zi bir masalalardan? Ilmlari yetmagani uchunmi? Yo tortishga quvvatlari bo'lmaganidanmi? Yo'q, balki Alloh taolodan qo'rqqanliklaridan, taqvodan. Agar shu gapni gapirsa, boshqa eshiklar ochilib ketadi. Shundan taqvo qilgandan sukut qilishgan. Ammo aksar odamlar so'zlashlikni yaxshi ko'rishgani uchun, odamlarni bir qarsaklarini yoki maqtovlarni yaxshi ko'rganligidan masalalarga ko'p chuqur kirishiladi va orqasidan nima ajoyibotlarni keltirib qo'yadi. Xatosi ko'payib ketadi. Shuning uchun ham eng yaxshi narsa kitob, sunnat va uni mo'jaz sharhi shu bilan cheklanishlik. Allohu alam. Bugungi darsimiz mana shu edi. Alloh subhanahu taolo darsimizni manfaatli qilsin va to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astag'firuka va atubu ilayk.